Kanalimiz obunachilari, bu gaz. Gaz plitamiz mana. Birinchi, ikkinchi, bu duxovka, birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi. Yani pasaytiramiz gazni. Nega? Duxovkamiz bu yoqdan ochiladi. Gazni o'chiramiz. Hamma eshitayotganimiz, mana o'chdi gaz. Gaz o'chirishda ehtiyot bo'lishni so'raymiz. Mana birinchi, uchinchi.